Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun 2025-yil 1-iyun, haftaning bozor kuni, Xorazm viloyati Tupuraqal'a tumani Fitna guruch bozorida guruch, makka, bug'doy narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Kanalimga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, layk kutib qolamiz. Necha so'm bo'ldi guruchlar? 10 000 so'mdan ekan. Elenga guruchmi bu? 12 yarim davom etadi. Ver belki de koyma. Vallahi, assalomu alaykum. Necha so'm bo'libdi guruchlar? Elangami? 8000 so'm ekan elanga guruchimiz. Savdolarimiz bersin. Bu necha so'm ekan bu guruch? 9. Elangami? Guliston? Guliston guruchimiz 9000 so'mdan ekan. Savdolarimiz bersin. Mana necha so'mdan bo'lacak buning savdosi? Savdosi inshaalloh men hozir Assalomu alaykum. Elangan 11 da turibdilar. Elangamiz 11 000 so'mdan ekan. Elangamiz. Kuzatib bering. Ha, shu odam ko'z haqiqat yakarlar. Telefonimiz ham katta. 11dan. Odam ko'z. Necha so'mdan so'rab turibdilar? Ondan. 18'de oturtma. 7'den verecek mi? Bu 8000 so'm ekan, 7000 so'mdan beraman deb turibdilar. Buni so'radilarmi? Bunu 9 so'mmi? 9000 so'mdan ekan. Elangami? Elanga yurishimiz 9000 so'mdan ekan. Savdolarimizni bersin. Lazer necha so'm bo'libdi? Egasi yo'q. Lazerlar necha so'm bo'ldi? Sen aytasan bahosini. Bu 15,5 bu. 15,5. 16 sotibmiz. 16 000 so'm aytilishi ekan, 15,5 ekan bo'lish bahosi. Berilish bahosi. Qomshu. Bulam shumi? Ha. Ina bular, 16 000 so'm aytilishi, 15,5 beriladi ekan. Ova. Lazer yurishimiz. Ina bular 15 aytiladi, 14,5 beriladi. 15 aytilishi ekan, 14,5 berilib turibdi ekan bu yurishimiz, lazerimiz. Bulam shumi? Ha, shu. İkisi. İkisi bir ekan. Bo'lak-bo'lak boshqa-boshqa bo'ladi. Bu Nukus bu. Nukus necha so'm? 8. 7800. Nukus yurishimiz Beraramiz. 8000 so'm aytiladi ekan, 100 so'm qaytib beriladi ekan Nukus yurishimiz. Ham Nukus. Bulam Nukusmi? Bu 8. Bulam 8000 Bundan so'm. ham qaytib beramiz. 100 so'm, 300 so'm. Bu Elanga yana u. Elangalar necha so'm bo'ldi? Elanga 11. Elanga 11 000 so'mdan bo'libdi. Yana bular ham 10. 10 000 so'mdan ekan. Elangama guruchmi? Ova, ova. Elanga yana ham elanga. Bu 9. 9000 so'mdan ekan bu. Evidam 10,5. Bulam elangama. Ova. Bu 10,5 ming so'm 11 ekan. deb o'tiribmiz, 10,5 beramiz. 11 000 so'm ekan elanga aytilish bahosi, 10,5dan berib turibdi ekanlar. Nomer qaldirasizmi bular uchun bor? Ova. Ayting. 94 110. 94dan 110. 56 66. 56 66. Uylari pitnak turish baholashaverasizlar. Savdolarimiz bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi guruchlar? 8000 so'mdan ekan. Gülistan. Guliston guruchimiz 8000 so'm bo'libdi. Ular 7. Bu nov guruch bu. Köynəsini alınmaz. Köynəsi ötməydi. Bu nov guruch bu. Bu Olsa olar. Köynəsini banka almıyor. Yok be. Gider. Bu elenge 9 000 so'm. Elanga 9000 so'mdan bo'libdi. Ergelenge 10 000 so'm. Bu elangamiz 10 000 so'm bo'libdi. Qaytib bering egasini. 8 000 so'm. 8000 so'mdan nov Nukus guruchimiz. 8000 so'mdan Nukus guruchimiz. Lazerler yine 15'ten. Lazerlar 15 000 so'mdan bo'libdi. Lazerlar 15 000 so'mdan. Vallahi. Bular 15 000. Bu lazerimiz guruchami 15 000 so'mdan ekan. Drabilke 3 000 so'm ana. Drabilka 3000 so'mdan ekan. Lazer drabilke. Ana bo'ldi ki. Nomer qaldirasizmi? Savdolarimiz bersin. Assalomu alaykum. Necha so'm bo'ldi guruchlar? Yurishi 8000 so'm. 8000 so'mdan Guliston guruchimiz 8000 so'm bo'ldi. Drabikamiz necha so'm? 3000 so'm. 3000 so'mdan ekan drabik. 2,5 3000 so'm. Bermang. Bular necha so'mdan? 2300 dedingmi? Xudo rozi bersin. 15000 so'mdan bo'pti lazer guruchimiz. Odamgarchilik yo'q. Nukusimiz 8,5 ming so'mdan ekan. Nukus guruchimiz 8,5. Qana qaysi guruchning savdosi bo'lib turibdi? No guruch. Elangan nechadan bo'ldi? 9000dan. Qana u? Ko'raylik, ko'raylik. Shumi? 11 olavering. Xunuk yo'q guruchda. Ko'ring, haftaning Aylanmaylik. Qana necha so'm savdo bo'ldi endi buna? 9 dan bitchakmi endi bu? Bu men berjakman bola 8,5 so'raydi. Ha, o'rtada 500 so'm qolib turibdi. 500 so'm bo'lash qo'yarsangiz ham bo'ladimi uni 250 dan? Bunda to'g'ri kelmaydi hisobchi. Ya, savdolar bersin. Ha, to'g'ri aytadilar, to'g'ri aytadilar. Lazer necha so'm bo'ldi, lazer? Nasura, lazer sizdanmi? Yaxshi. Nukus guruchimiz 8 aytirish ekan, 7,5 berilib turibdi ekan. Bular necha so'm? 10 dan beriladi. Aytilish 11. 11 ekan aytilishi, 10 dan berilib turibdi ekan. Elangami bu? Elanga. Elanga guruchimiz. Bular elangami? Aytilish 12. Ya aylanma elakda o'tgan o'xshaydi bang. Aytilishi 12 000 so'mdan ekan, berilishi 11 000 so'mdan berilib turibdi ekan. Lazerlarni. Lazerning berilishi 13. Berilishi 13 000 so'm ekan. Ya bu lazerimiz aytilishi 15. 14,5 beramiz. 15 000 so'mdan aytilishi ekan, 14,5 dan berilib turibdi ekan. Nomer qoldirasanmi? Savdolarimiz bersin. Nukus guruchlarimiz necha so'm bo'ldi? 7,5. 7,5 ming so'mdan berilib turibdi ekan Nukus guruchimiz. Elanga 8,5. Elanga 8,5 ming so'mdan. Uşaqlar necha ekan? 2. Bu drabelkami? Drabelka bor. Necha so'm drabelka? Drabelka 3000 so'mdan ekan. Olavering guruchli. Lazer ham bor endi. Lazer necha so'm bo'ldi? Lazer 15, 14. Lazer 15 ming so'm, 14 ming so'm ekan. Qaysi 15? Yine. Busi 15 ming so'm ekan. Shu 15 ming so'mdan ekan. Guruchli o, yenge elani qayt qilma. Busi 14 dan ming. 14,5, 15 hava. 14, 14 dan beraveramiz. 14 berilish ekan. Lazer guruchimiz. Nomer qoldirasizmi, uğraşın? Qoldirmaysizmi? Ha, nomer yo'q. Savdolarınız bersin. Lazerlar necha so'm bo'ldi? Lazerlar 16 ming so'm. Lazer guruchimiz 16 ming so'mdan 15 bo'ldi. beramiz mana. Aytilishi 16 ming so'm, 15 ming so'mdan berib turibdi ekanlar. Yana bir de 14 ming so'm bo'yni. 14 ming so'mmi? Bu lazerimiz 14 ming so'm ekan. 13 ham beramiz ko'proq qatara. Ko'p olganlara 13 ming so'mdan ham berilar ekan. Yine bular 12 ming so'm. Bu 12 ming so'mdan ekan bu lazerimiz. Oddiy qarata chiqqan lazer, go'zallik, qarata chiqqan. Elangan zo'rlar bor. Aylanmaylik. Aylanmaylik 12 ming so'm 11 beramiz. 12 ming so'm aytilish ekan, 11 berib turibdi ekanlar. Ikkisining bahasi 1 ming. Ikkisi bir ava. Ana ular 11 beramiz. 10ligi bor. Nekusda 7 ming, 7,5 ming. Bular aylanmaylikda chiqqan. 11 beramiz. Nukusda 7 dan ming. Ava Nukusdan chetdan 7, 7,5, 8, 3 ming so'm bor. Nomer qoldirasizmi bular uchun? Nomer qoldirmadim-ku. 88 88 dan 600 600 39 49. 39 49 uy neda? Sheyxdan. Fitnak Sheyxdan savdolarimizni bersin. Uşaq drabelkalar ham bor kerak bo'lsa. Uşaqlar drabelkalar necha so'm bo'ldi? Uşaq sotib bo'ldi qozonda 2000 berdi. Drabelkalar 4000, 3000. Sog'lig'ingiz bersin. Ayta so'rang. Bug'doylar necha so'm? Bug'doy 3200, top toza bug'doy. 3200 dan ekan bug'doyimiz. Qarmon necha so'm bug'doy makka qarmon? 3200 dan ekan. Bug'doy kapak necha so'm? 3,5. 3,5 ming so'm bug'doy kapak. Bu jo'jalarning yemi mi? 6,5. 6,5 ming so'mdan ekan jo'jalarimizning yemi. Ushoqning 2200. Ushoq 2200 so'mdan ekan. Un 4,5. Un 4,5 ming so'mdan ekan. Kilosi eng yaxshisi mi endi bu? Yo bundan ham nasi bormi? Eng yaxshisi 4,5 ming so'mdan ekan. Bular ham 4,5 danmi ikkinchi xaltada ekan? Bular ham 4,5 dan ekan. Busining 4000dan. ikkinchi sorti 4000 so'mdan ekan unimizning. Makka yarmon necha so'm? Makka yarmon, makka yarmon. 5,5 ming so'mdan ekan makka yarmon. Bug'doy yarmi 3,5 ming so'mdan. Ne bug'doy yarmasi 3,5 ming so'm ekan. Makka yarma irisan 5,5 mi? Irisan 5,5, maydasan 5,5 ekan. Oq jugari necha so'm oq jugari? Oq jugari 5000 so'm. Ya nega bo'ladiganmi bu osha? Jigarlar 4dan. Qara jugarlar 4000 so'm ekan. Bu oshliqlar 5dan. 5 dan ekan bu go'ja osha, Osha shuni aytadigan. go'ja osha bo'ladigan. Makkamiz necha so'm makka? Makka 5000 so'mdan. Makka 5000 so'mdan. Talxanning? Talxan 6,5 ming so'mdan ekan. Ya ko'rim necha so'm ko'rim? 4000 so'm. Sog'lig'ingiz bersin.